Assalomu alaykum, Zebun Sappa, yaxshimisiz? Men 2 marta siz bilan telefonda gaplashgan edim. Har doimgidek tushkunliklar yana boshlangan, hamma narsaga befarq, bee'tibor bo'lib qolganman. Yana o'zimdan ko'nglim to'lmaydi. Kimnidir oddiy gapidan ham yomon tomonlarini topib o'zimga olaman. Shunaqa insonligimdan o'zimni o'zim yomon ko'rib ketaman. Xo'jayinimlar bilan janjallashamiz ko'paygan. Bo'ynimdagi grija qiynaydi. Kasaldan chiqmayman, nolimayman. Shunga ham shukur, dard berganiga. Ha deb boriga 1 million, 2 million pul sarflaganim juda xijolat bo'laman. Hech malollanmasdan olib keladilar dori darmonlarni. Sog'liging kerak deydilar, lekin o'zim hammasini boshlayman. Oxirgi payt xo'jayinim ham mendan o'zini olib qochadigan bo'ldilar. Tirnoq ortidan kir qidiraman. Ularni ham bezor qildim shekilli. Bu filmni qanday to'g'irlasam bo'ladi? Bu tushkunliklardan chiqib ketarmikinman? Aslida alhamdulillah baxtli ayollardanman. Ota onam bor, xo'jayinim yonimda, 3 ta shiringina farzandim bor, lekin men ko'pincha tushkunman. O'zimdan charchadim. Endi sizdan klassik turi. O'sha voyaga yetmaganlik psixologiyasini, ojizlik psixologiyasini klassik turi bor-da sizda. Ya'ni sizga birov pul sarflasa, shundan xijolat bo'ladi. Avval kasal bo'ladilar-da, keyin kimdir o'sha kasalligidan davolan, men borman-ku desalar xijolat bo'ladilar. Ha, nima qilsin? Bermasa pul, berma deb janjal qilsalaring. Pul berib tuzalgin deb olib kelsa marollanmadimikin deb o'ylab janjal qilsalaring. Ha, nima qilamiz endi? Sizga konsultatsiya kerak. Psixolog konsultatsiyasi kerak. O'sha tirnoq tagidan kir qidirish. Xo'jayinizni bezor qilibdi. Yomon fikrlar xayolingizdan ketmayapti. Siz o'zingizni ayblamang. Zebun Sopam shunaqa kuldilar. Endi men sizni taniganim uchun hazil-hazil bilan gapiryapman. Kuldilar deb o'ylamang. Sizga professional konsultatsiya kerak. O'zim-o'zimdan charchadim. Shuncha 1 million, 2 millionliklab dorilar olib kelsa ham, sog'liklaring kerak menga desa ham, men ular tirnog'im tagidan kir qidirib ayb topib beraman degan gaplaringizni nima deydi? Mana shu 2 minut, 5 minutda oxiriga yetkazib bo'lmaydi. Bitta narsa bor. Bitta olim borda, shu olimda eksperiment qilgan. Bitta kuchukni bitta xonaga qamab qo'yganda tok bergan. Eshikni ochib qo'ygan kuchuk tokda og'riqqa chidolmasdan eshikdan chiqib ketgan. Ikkinchi xonaga kuchukni qamagan, yana tok bergan. Kuchuk ana shu zarbadan, o'sha tokni og'rig'idan qiynalib eshikka otilgan, eshik ochilmagan, ingrayvergan. Va o'sha eksperimentni uchinchisida bitta xonaga o'sha kuchukni qo'ygan, tok bermagan va eshikni ochib qo'ygan. Hali kuchuk ilashda davom etaverganda
Mana shu eksperimentni otini yodda olib qolingan bebaxtlik sindromi deyiladi. Ya'ni o'sha hayotda bir marta ingrab ko'rgan inson, ana shu ingrashini unuta olmasang, unga kim qancha yaxshilik qilsa ham, jannatda olib kelib qo'ysa ham ingiraveradi. Ya'ni model ingrash, yomon ko'rish, qiynalib azoblanganligini aytaverish, bu model yaxshi joyga borib qo'ysang ham ingiraveradi. Nima qilish kerak? Видимо, o'ylaymanki, sizni yoshligingizda bir azobli kunlar boshingizga tushganmi deb o'ylayapman-da. Ana shuni bir ko'rib chiqishimiz kerak. Menga telefon qilvoring. Bu hafta vaqtim juda ham kam. Uzoqda shekilli, men bilan gaplashganlaringizni tilayman. Uzoqda man deganingiz esimda. Sizga yordam beraman. O'sha qachondir juda ham azobli holat bolaligingizda boshingizdan o'tganga o'xshayapti. Ana shular haqida gaplashib o'tib ketamiz. Shunda bo'yningizdagi griza ham ketadi. Chunki griza ham qachon o'sha bo'ynimda qarz, bo'ynimda katta yuk degan paytda griza chiqadi. Og'riq beradi. Ana shu psixologik o'sha bo'yningizdagi qarzmi, bu bolaligingizdagi azobmi, ana o'shani unutib, o'sha narsaga boshqatdan munosabat bildirishimiz kerak. Nima degani? Mana qaytadan yashab, o'sha joyga borib, shu holatda nima bo'ldi, nimaga otamdek qildi, nimaga onamdek qildi, nimaga vaziyat bunaqa bo'lib qoldi degan holatlarga bir katta odam nuqtai nazaridan qarab munosabat bildirib chiqib kelasiz, siz qalbingizdan, ichingizdan, o'tmishingizdan shifo topasiz, yangi bugungi kuningizda fikrlashingiz teran bo'ladi, tirnoqdagidan kir qidirmaysiz va kasallikdan chiqib ketasiz. Men eshitib turgan boshqa mashg'ulotlarga tushganlarga ham hammasiga shu javobni bergan bo'lardim. Bu klassik holatda hozir tasvirlab berdilar. Javob xuddi mana shunaqa. Ishlash kerak, psixolog bir ishlashi kerak. Bu inson ruhiyati, psixologiyasi bilan.